Assalomu alaykum hammaga. Buxoro viloyati, Buxoro tuman. Bugun 11 aprel sanasi 2025-yil. Mana biz yana bog'damiz. Mana o'tgan yildagi payvandlarimiz, mana bu bananas. Muskat ta'mli bananas. Juda ham serhosil ekan. Mana mayni oyini boshlarida ko'k novdaga заказ olamiz. Mana bu yoqda mana bananaslar serhosil. Bitta mana bu yoqda mana Baltimore degan oq uzumlarimiz. Bu ham mana уже hosilga kirgan, ancha muncha hosil kiribdi. Ana shunday bir qator mana shunday uzumlarimiz ketaveradi. Mana bu Elegiya qishki uzum, ko'milmaydigan, muskat ta'mli, bu ham mana уже hosilini bergan ular. Mana juda hosillari ko'p. Xo'p. Mana bu RPC. RPC Amerika seleksiyasi, Reliant Pink Seedless. Mana hosilga kirgan bu ham. Kishmish bu ham. Земляника mi, qanaqadir o'sha ta'mi keladi. Земляника mi, клубничный mi o'sha. Xullas. Mana bu yoqda Короткий, гита, стоп и булавка. Everest deganlarimiz bor. Mana bu yoqda Emir. Mana hammasi hosilga kirgan. Shuna sekin-sekin ketaveradi. Ana bu yoqda nima? Borisfenlarimiz. Borisfen. Mana bu yoqda tag Lamborghini'miz. И mana shunaqa sekin-sekin ketaveradi. Mana bu kishmish Yupiter. Da qayerda yozilgan? Ha, mana Yupiter degan nomli kishmish, Amerika kishmishi. Mazasi zo'r. Mana sel hosil ekan o'zi ham. Mana juda ham serhosil. Mazasi ham zo'r. Mana chiroyli barglari ham ekan. Shunaqa qanaqadir bir необычный barglari ham bor ekan. Bu Yupiter qora kishmish. Qanaqadir fruktovi ta'mga ega. Mana bu yoqda yana bananas. Mana bunisi karnaval. Mana bu Goldfingerimiz, mana barglari chiroyli ekan. Salatoviy rangga o'xshagan. Mana hosillari. Yaponiya seleksiyalari Goldfinger. Mana nomi birki. Mana bular muskat ta'mli Ukraina seleksiyasi. Mana уже hosilga hammasi deyarli уже kirgan. Katyusha degan sorti. Ha, undan shunday ketaveradi hammasi. Mana bu yoqda ana журавчик вишневый. Mana bu yoqda Pompey degan. Mana nomi ko'rinyapti, Pompey degan. Ana shunday ketaveradi. Mana bu Buba degan mana. Mana bunisi Buba. Oq uzum, danakli, yirik-yirik, katta. Mana bu Rozova Aziya. Xullas ana shunaqa. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilsangiz bo'ladi. Описаниягами yo bironta nimagami telefonimizni qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.